Elimiz nazariga tushib, nom qozongan taniqli san'atkorlarimizning mashhurlikka daxldor bo'lgan o'zining ajoyib ijro namunalari, shoh asarlari bo'ladi. Ana shu muxlislar qalbiga muhrlangan ashula yoki kuy yo bir ijod mahsuli yoki bir muallifning san'atkor yoki xonandaning o'ziga yoqimli bo'lgan sara ashulalar bo'ladi. Masalan, Tavakkal akamni duchavasini eshitsak, Tavakkal Qodirovni xuddi bir siymosi gavdalangandek bo'ladi. Mustaqzot ayrilmasinlari eshitsak, Ma'murjon akam Uzoqovni yoki bo'lmasam Pattoxon akamni Topmadimini eshitsak, yo bir soyasini eshitsak, Pattoxon akamiz ko'z oldimizda gavdalanadi. Bertapa Davidovani O'zbekiston xalq artisti ajoyib ustoz opamizni, masalan, Berta Davidova qilgan Munojot. Nenavoni ijro qilgan Zaynab Polvon va hokazo. Sizda ham mana shu juda ko'p do'stlikka va mana shunday mehr-oqibatga chorlovchi, ona vatan haqida, ishq muhabbat haqida, sadoqat haqida juda ko'p mavzuga xos bo'lgan ajoyib sizni ijrolaringizni biz eshitganmiz. Bugun albatta shinavandalarimizga o'zingizni eng sara ijrolaringizdan albatta siz xonish qilib berasiz. Ana shu Ulsanam degan taniqli shoirimiz Jamol Kamol qalamiga mansub sizni ashulangiz haqida ikki og'iz shinavandalarga gapirib bersangizda, keyin biz sizdan miriqib eshitsak. Rahmat Sirvali aka. Hozir o'zingiz aytdingiz, yuqoridagi jamiki ustozlarni qo'shiqlarini tinglab, shulardan oziqa olgan holatda shu qo'shiq yaralgan. Hozir shuni ijro etib bersak. Marhamat, kuylash navbati sizga bo'lmasin. Sanamning o'zi kulgay, ko'zi kulmasdan. Sanamning ko'zi kulgay, o'zi kulmasdan. Ko'zi kulgaymi sanamning, o'zi kulmasdan. Ko'zi kulgaymi sanamning, o'zi kulmasdan burun. O'zmagin gul g'unchani, shahlo ko'zingni so'zmagin. Shabnami gul bargidin bir üzülmezden burun. Şebnemi gül bergidin bir üzülmezden burun. Ne bulur başımga kelsen, bir acib savdo bo'lib. Bu acib savdolaring boshimga kelmasdan burun. İşve birine yahut agar o'ldirsa aşık incimez. Kel o'zing o'ldir jamolni, o'z o'lmas.
o'lmasdan burun kel o'zing ul bir jamolni o'z o'lmasdan burun ul sanamning o'zi kulgay ko'zi kulmasdan burun ko'zi kulgaymi sanamning o'zi kulmasdan burun o'zi kulmasdan burun Rahmat Ilhomjon, salomat bo'ling, ijodingizga baraka.